Dunyo ajoyibotlarga boy. Uning bir qismini aniqroq tarkibidagi jonzotlar ham ajoyib xislatlarga ega. Shular ichidagi inson eng aqllisi hisoblanib, u ham g'aroyibotlarni cheklab o'tmagan. Siz tasvirda ko'rayotgan inson Rammi Harpunya bo'lib, bu kishi Hindistonning Panipat shahrida yashaydi. U Guinnessning rekordlar kitobiga yelkasida 1 daqiqa ichida 60 diskni sindira olgan kishi sifatida kirgan. Bundan tashqari u hozirgi kunda yer yuzidagi yelkalarni birlashtira olgan yagona kishidir.